Mana Chortoq tumanimizning mana 7-chi maktab yo'nalishdagi yo'lning ahvoli turibdi. Juda ayanchli ahvolda. Mana hafta transportdan hatto juda ham bir og'ir kechadi yo'llarda yurish. Mana necha marta avariya holatlari ham bo'ldi. Necha marta buni murojaat qildik yo'l qurilish boshqarmasiga. Ular beparvo qarayapti bunga. Buni qayga murojaat qilish ham bilmay qoldi. Bir necha marta murojaat qildik. Buni natijasi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo shu ahvolda qolib ketadimi? Kim bunga bosh qotiradi bilmaymiz. Bitta biz emas, mana xo'jalikda yurib turgan shaxsiy mashinalar ham qiynalib yuradi bu yo'llardan. Endi hozir quruq kunlarda-ku, xo'p mayli. Yog'in sochin kunlarda butun loyqa loy suv bosib ketadi. Odamga suv sachiradi, o'tib ketiladi. Odamga sachiraydi suv. Keyin haydovchilardan xafa bo'lishadi ular. Endi sachratmasdan iloji yo'q. Uning uchun piyoda yurish kerak bo'lib qoladi. Shunchalik og'ir ahvolda yo'llarimiz. Bir qancha ming aholi bor 7-chi maktab yo'nalishida. Shu aholini mashina tashimasa, avtobus qo'ymasa, namozda yursangiz, namozga chuqurga tushganda beshingizni urib olasiz. Yo bir orqasiga o'tirsangiz, uchangiz uzilib tushadi deydi. Bu dirsuvni xodimlari ishlayman deydi, qayda ishladi, ishini ko'rib bo'lmaydi. Ishlamasdan o'tirib oylik oladi hammasi. Qachonki katta keladi, yo bir prezident keladi desa, sentralni yo'llarni asfalt qildirib qo'yadi, behni temir yo'ldan pastiga vobshe hech kim qaramaydi. Hech kim qaramaydi. Mana bu yerda ko'mirxonamiz bor, odamlarni butun gazmidan o'ldiribdi ko'mirxonasi. Mahallani hozir ichiga kirsangiz, oq mashinalar qop qorib qolgan, changlik yapishib bo'lgan ko'mir changlar, odamlar ham o'shanchalik changni yutayotgan bo'lishi mumkin. Demak, buni hech kim qaramaydi bu rayon nimasiga. Qarash kerak, temir yo'ldan pastiga ham inson bor, aholi bor, qarash kerak haqiqatda. Odamni nazar ilmadi bu kattalarni, bu temir yo'lni pastini, xalqini. Hozir mana chuqurlarni ko'rasizlar. Mana yo'llarni butun rasvoligini ko'rsatamiz hozir hammasini. Yo'llar ko'rsatib, yana tegishli joylarga murojaat qilamiz yana boshqatdan. Prezidentgacha el boramiz buni yo'l nimasi masalasini. Yana shuni aytib o'tish kerak. Xo'p, biz murojaat qilganimizdan keyin, xo'p, harakatga tushib shuni mana shu chuqurlar yama berishadi. Lekin qo'l uchida bajarish umuman kerak yo'q. Bir oy yo yarim oy narsa turadi, yomg'ir sochindan keyin umuman hech narsa bu yamagan narsasi shunchaki qo'l uchida qilgan narsa chiqib ketyapti bu narsa. Ham chuqurcha ichiga har tozalab tashlab, uni ichiga bitumdan kuyib, keyin asfalt bosish kerak qoidasida. A bular shunda turpon ustiga bosib ketadi, 2 kundan keyin ahvol yana o'shanda bo'lib qoladi. Shuni bir chiroyli mas'uliyat his qilgan holda chiroyli vijdonan ish bajarishsa biz juda xursand bo'lardik mana shu aholini transport xizmati ko'rsatishi bir yaxshi yo'lga qo'yardi. Qo'ldan o'tadi, egasiga yetar bo'lmasa kerak edi. Bugun qilib qo'ydi, ertasiga bir marta yomg'ir yog'sa ko'chib chiqib ketadi. Mana chuqurlar tozalab, shupurib, bitumdan quyib, saqishdan yaxshilab yopishtirish kerak asfaltni. Shunda chiqib ketmaydi. Isfatni ish qilish kerak edi. Bular ajratgan pulni o'qiladi, bu qiladi. 4 dona chuqur yamaydi, qayga yo'q qiladi hech kim bilmaydi. Javobini berish kerak bu nimalarni. Chuqurlar yamashi nimasini.
Mana maktabimiz yo'lni oqibati mana shu oqibat. Qachongacha odamlar sabr qiladi? Bu mana yo'llar oqibati. Mana ko'ryapsiz, avtomashina qanday holatda kelib, mana chuqurni tushuntiraman mana. Juda ayanchli ahvolda ham. Har kuni misol uchun mashinani ehtiyot qismlar buzilyapti, sinib ketyapti shunaqa. Mana ahvol mana. Mana mashin musorlarni ham yo'qotish kerak. Yo'li bo'yiga tashlaydi musorlarni. Mashin musorlardan ham odamlar kasallanadi. Mana mashin bir kunda 45 ta 50 ta damizimiz qanlaydi maktab yo'liga. Maktab yo'nalishiga, 7-chi maktab yo'nalishiga. Bu Chortoq tumanimizdagi eng xarob yo'l mana shu yo'l. Eng tashlandiq yo'l mana shu. Hech kim qaramaydi. Yo dirsu qaramaydi. Dirsuga yo'llar butun nima qilish anaq bo'lganu, yana dirsuning boshliqlari o'zini ayib qochib yuradi bu nimadan? Yo'llarga kelmasdan yo bir joyga belgi o'rnatmaydi. Mana yo'llarimiz oqibati mana shu. Mana aka. Ko'rib turibsizlar. Mana yo'lni holatini ko'rib turibsiz. Suv chuqurchak to'lib qolgandan keyin suvga albatta bir mashina o'tgandan keyin kimgadir sachraydi bu. Keyin yo'lda ketayotgan piyodalar hammasi ranjiyapti bizdan. Shu narsani qanaqa qilib endi bir yo'li bor bilmaymiz endi. Biz ham hayron qolamiz. Buni to'lg'isak, tuproq solsangiz yana changib, loyga belanib yotibdi. Buni asfalt qilmasdan boshqa ilojimiz yo'q. Bizga yaxshi bo'lar shuni. Ana, apach. Chuqurdan apach mana, mana chuqurlar. Mashhurlar bir yomg'ir yog'sa to'ladi. Asfalt bilan tekis bo'ladi, mashinada buni ustidan soladi. Peshqotlarga suv sachiradi. Yo, har yili shu ahvolda. Misol uchun mana 1-2 marta yilda 1 marta yoki 2 marta remont qiladi shu yo'l mashhurchalarni. Bekitish shu. Baribir sifatsiz ish qilinadi, har safar sifatsiz ish qilib ketaveradi. Buni nazorat qiladigan inson yo'q. Misol uchun mahalla komitetiga ham beparvo. Shu mahallada yashayotgan odamlar ham beparvo. O'zi bilgancha ular qilib ketaveradi buni. Remontini. Buni bir surishtiradigan bir nima inson hozir topilmayapti. Endi biz shunga harakat qilmasak bo'lmaydi. Vijdonimiz qiynaladi. Mana to'lg'izib qo'ygan mashinalar mana daqiq yo'q. Yomon joylarimiz mana shu joylar. Haddan tashqari shunday chuqurki mana ko'rib turibman qiyin ahvolda. Mana turpoq bosib qolgan joylar mana changiydi, suv sepadi, bir yana loyga aylanadi shu ahvol. Şey mana, mana yo'l tor pavorot. Mash pavorotni sal bitta turba ko'mib erib qil. Kengaytirish kerak, damazni o'sh tolga berib urvetdi, o'sh tolga berib. Erqi tushibdi. Nechta odam jabr ko'ryapti. Mana mash ikkita istalbani elib, mana mash daraxtlarni kesib, ko'rinadigan qilish kerak. Kengaytirish kerak. Nima o'sha kelayotganini ko'rish kerak. Mana ikki sal pavorotni kengaytirib qo'yish kerak. Lekin hech kim ana qilmaydi, e'tibor bermaydi. Qilmaydi bu mahalla kamitimiz ham qaramay qo'ydi vabshe. Yangi bo'ldi mahalla kamiti, musorlar qaramaydi, mana shartnoma qilmaganman.
Nima qilsani qilaveringlar musoringlar deb aytdi. Odamlar qum, tosh, pulpolatlar changga to'zib ketdi mashina o'tganda. Shag'allan to'kib qo'ydi yo'l. Buni holatlar bor-da. Mashina mana tushib o'rganinglar mana chuqurlaringiz. Mana yo'l tor bo'lsa, musulim shag'al turib qolgan tashlangan, lekin yana ham qiyinchilik tug'diradi. Mana bak mana. Aspalni chekkasidan mana chekkadan yuradi mashinalar. Bedan peshxot ham yuradi, masalan. Qarama qarshiga. Mana mashinadan beqasdan bo'lmagan. Oshlari sekin yurganda ham chang to'zon ko'tariladi. Aholining ichiga yashash uyiga kiradi mana bo'lib. Changimizda suv sepadi. Mana chang kirmasin deb suv sepadi mana ular. Mana Osfosetkanda 10 minutda quraydi. Yana o'sha chang ko'tarib. Yana musullar tozalash kerak ko'chadagi. Shundan ham odam kasallanadi. Yaxshimi? Yaxshimi? O'tadi. Mashinada odam beshini uraydi namozni chekkasiga yo tepasiga. Mana o'qitish. Yo'l loqib etdi. Mana shoferlar o'zi pul yig'ishib shag'al to'tgan zasibga mashinaga, mash yo'lga. Ashindan beqman asfalt bo'lmagan, chang to'zon. Mana. Chang to'zon beqdi. U ariq bo'ygacha. Masalan, Laskidon nimasi ham qishlog'i ham shu mash yo'ldan qatnaydi. Ko'chalarimiz changi yetibdi, changni qarang oqibatini. Bu yashash uyiga kiradi-ku axir, odam yashash uyiga kiradi. Bu inson chang yutaverish mumkin emas-ku axir. Qachongacha chang yutadi inson? Ko'chalarga hech kim qaramaydi bizni ko'chalarga. Ko'chalar mana to'pa-to'ku band qilib qo'yilgan mana ko'cha. O'zi tor mana. O'zi tor ko'cha. Mana avtotransport o'tib ketgandagi mana holat ko'rasiz, mana chang. Bunga qanaqa qilib aholi ham chidamayapti mana shu changlarga. Mana ko'chadagi daraxtlar nima o'simliklarning ahvolini ko'rasizmi? Qanchalik chang yopishgan. Lekin yugan bilan buni ketkizib bo'lmasa, har 5 minutda shunday ahvol. Yuydi, tozaladi, yana shunaqa chang bo'ladi. Xonadonni sira gapirmayman. Xonadonga vashi bundan beshotar chang kiryapti. Bo'ladi. Shunchalik mana chang quyuqki, ko'z ochish imkoniyati yo'q. Mana mashinalar ham changligidan sekin yuribdi. Bu yo'l yomonligidan ham sekin yuribdi. Yo'l yomonligi uchun yo'l changi va shundoq.
to'zon ko'tarilganda aholi suv sepadi. Suv bir pasda 15 minut 20 minutga quriydi. Yana chang ko'tarilaveradi. Bu nima qilish kerak hech kim ana qilmaydi. Aql bovar qilmaydi bunga. Ko'chalarimiz chang, nafasali bo'lmaydi. Asma kasaldan boshqa narsa yo'q deydi. Mana erig'imizda suvi yo'q chochgani. Derazalarimizni ochib o'tirar edik, changdan nafas ololmaymiz. Bekitib o'tirsak, issiq hozirgi kunda issiqni ko'ryapsiz, qanaqa bo'lib o'tganini. Bizda sharoit yo'q. Ekilgan ekinlarimiz mana, daraxtlarimiz mana, hech narsa bitmaydi, hech qayda. Mana pomidorlar changga qurtoqqa belanyapti, suv zulmidan. Qurtoq shundoq. Yelg'aydigan holatda gullarimizni ahvolini qarangida bir chiroyliroq qilib o'tirishsiz iloji yo'q. Bu yerga bir jon kuydiradigan odam yo'q. Mana daraxtlarning oqibati, gullarning oqibati. Ikki ham yeb bo'lmaydi bu ko'chada. Lekin yarim bo'lmasdi. Bede oturgan odam faqat asma kasalidan boshqa narsaga o'tmaydi. Demak, butun kasallik mana shu 7-chi maktabdan chiqadi. Mana shu chang, musib ko'pligidan. Mana hamma chang mana. Bede qanaqa qilib nafas ololasiz mana? Mana mana shu yerda 7-chi maktabimiz bor. Yanida bog'cha bor. Mana shu bir peshoxot degan narsa yo'q. Yo izna yo'q dedi. Mana yo'llarni oqibatini qarang, maktab yo'lini. Peshoxot izlab qo'yish kerak, mana. Mana uni pastlatish kerak, mana kalodis qop qog'ini. Bunga qorong'ida svet yo'q, mashina kelib qolsa, ko'tarilib, o'ntarilib tushadi. Faqat qorong'ida bo'l. Ashiga, yerga qo'yish kerak aslida. Peshoxot mana mana shu yerda aholi yashaydi. Aholiga yaqin joyga ko'mir tushiradi. Mana tutab yetibdi, mana gazi chiqib, bu gazdan nechta odam zaharlanadi. Mana mahalla mana shu yerda turibdi yaqin. Mana o'nvalar tutab yetibdi mana shu ko'mirlarni mana. Buni changan o'ylaga kirib, odamlar zaharlanyapti, tushundi. Nima qilish kerak bu ko'mirxona, nima qilish kerak ekan bilmadi hech kim. Bu ko'mirni tushirib qo'ygan 1 yildan beri yotadi mana bu ko'mir. To'polon shamol bo'lsa to'g'ri uchirib o'ylaga olib kiradi ko'miri changini. Bu ko'mirxonani aholidan 300 metr 400 metr nariga joylashtirsin degan nimalari bor. Qonun qoidalari bor o'zini. Bu aholiga 20 metr joyga ko'mirxonani tushirib bo'lgan ko'mirni. Endi hozir bu ko'mirxona to'g'risida kimga murojaat qilishga hozir bosh qotibdi yana. Nima qilish kerak yana bilmayman. Yo bir ko'mirni tashib yo'qotmasa ana o'nvalar tutab yetibdi mana. Agar bu pajar bo'lsa, beqi selxozdagini kelishadi, beqi mahallaga kelishadi. Mahallaga kelishib hamma yo pajarib ketadi. Bundan nechta odam jarohat ko'radi bu ko'mirdan.